Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. San'at olamida og'ir judolik. Farg'onalik qo'shiqchi Rahmatullo Yusupov vafot etdi. Oltiariq tumanida tug'ilgan va ketgim kelmayapti onajon qo'shig'i bilan muxlislar qalbidan joy olgan san'atkor Rahmatullo Yusupov uzoq davom etgan og'ir xastalikdan so'ng olamdan o'tdi. Rahmatullo Yusupov 1981-yil 15-sentyabr kuni Farg'ona viloyatida dunyoga kelgan. 100 dan ortiq mualliflik qo'shiqlari bor. Oilali, 2 farzandning otasi edi. Ko'pchilik xonandaning ketgim kelmayapti onajon qo'shig'ini rahmatli Oxunjon Madaliyevning qo'shig'i deb o'ylashardi. Ammo bu qo'shiqni Rahmatullo Yusupov kuylagan edi. Uning Kelinchak nomli qo'shig'i ham muxlislarning qalbidan chuqur joy egallagandi. Rahmatullo Mirzayev Oxunjon Madaliyevning shogirdi bo'lib, nafaqat ovozi, balki yurish-turishlari ham Oxunjon Madaliyevga juda ham o'xshaganligi uchun muxlislari uni ikkinchi Oxunjon Madaliyev deyishardi. Marhumning oila a'zolari, yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin.